Assalomu alaykum, to'g'ridagi barliq kitob anglag'uchi do'stlar. Biz aktiv faoliyatchimiz Xalmurod Uyg'ur Elsoy yozgan Apamni izlab degan kitobni o'qishni davomlashtiryapmiz. Oldin qismda Xalmurodning tunji qitim Rabiya Qodir xonim, To'lqin apandi va Seyit Tumturk apandilardan ko'rishga vaqtidagi aslimlarini anglab o'tgan edik. Endi davomini o'qiymiz. Xalmurod, keling. Bu yerdan sizga o'rin ilib qo'ydik. Deb meni To'lqin apandimning hiniga o'ltirg'izib qo'ydi. Norvegiya Uyg'ur komitetining To'lqin apandim uchun o'rinlashtirilgan yig'iniga borganimda rais sahnasida o'ltirgan apandimning hiniga. Jamoat oldiga chiqishdan emas, balki qancha yillardan beri faoliyatlarini to'xtatmagan siyosatchilarning hiniga mendek qancha yillardan beri yoshirinib yurgan. Jazo lagerlarining sababi bilan Uyg'urlarga tutashgan o't oilamga tutashganda sukutimni buzgan biriga bundoq hurmat ko'rsatishni toza ravo his qilmayotgan edim. Uning ustiga meningmi siyosatchi atilib qilishimdan andish qilatdim. Men ko'tarolmaydigan yuklarning ortilib qilishidan andish qilatdim. Mening siyosatchi bo'lish xiyolim yo'q. Chunki undaq bir talantimning borligiga gumonim bor. Chunki o'yinlarning ichida o'zimni saqlab qila olish imkoniyatim yoki qurbitim yo'q. Shunga shundaq o'yinlar ichidan o'zini saqlab qolgan, bugungacha faoliyatini davom qilib badal to'lab kelayotgan bu akimizga, shuningdek Uyg'urning obrazi bo'lgan boshqa akalarimizga, ochilarimizga, onalarimizga va dadalarimizga hurmatim cho'ng edi. Ammo undaq bir obraz bo'lishni orzu qilmaydim, ta'ma qilmaydim. Uyg'urlarga bir obraz kerak. Shuni lider desak bo'ladi. Ammo hammani kontrol qiladigan emas, balki nurg'un faoliyatchining qilayotgan ishlarini shuningga mujassamlab, shuni obraz qilib chiqadigan bir obrazga, mundaqcha aytganda, bir portretga ehtiyojinglar bor, dedi media tarbiyalash kursida bizga leksiya bergan Angliya fuqarosi Kashmirlik doktor faoliyatchi. Uning Uyg'urlarning hozirgi ahvolini qanchalik tushunadiganligini bilmayman. Ammo u boshqa shundaq ahvoldagi millatlarning qandoq musofirlari bisib, shundaq holatga kelganligini tafakkuridan saqit qilgan holda bergan bu maslahatiga toza qoyil bo'lmagan edim. Bizga obraz lozim. Ammo shundaq birlik kelgan bir sistemaning tiklanishida bo'ladigan bir obrazning bo'lishi bilan shundaq bir obrazning shundaq birlikka kelgan bir sistemani shakllantirishi orasidagi tartib farqining qandoq bo'lganligini bilish Uyg'urning oldiga qo'yilgan savol edi. Uyg'urlar orasidagi turli guruhlar orasidagi tortish va ittirish kuchlari orasida laylab qolgan magnitlik qum donchilariga o'xshab qolgan edik. Ya u yoqqa, ya bu yoqqa emas, balki qog'oz ustida magnitlar orasida tengirqigan holatda o'z o'rnimizni saqlashga tirishayotgandek. Uyg'urlar orasidagi shundaq munosabatlardan zerikkan edim. Shundaq munosabatlar sababidan kelib chiqqan o'yinlarning qurboni bo'lishni xohlamaydim. Osloda Norvegiya Uyg'ur yoshlar birligi o'rinlashtirilgan mehmonxonada yetib aram olgandan keyin ular bizni Gronlanddagi Uyg'ur masjidi joylashgan binoning do'qmishidagi turk oshxonasida mehmon qildi. Ilgari ko'rishib baxmagan, ammo uzundan tunishdek, xuddi bir mahalda o'ynab cho'ng bo'lgan bolalardek hissiyotga kelib qolgan bu Uyg'urlar bilan qiyishmagan holda xo'shlashib, Shvetsiyaning janubidagi Malmo degan shaharga yo'lga chiqdik. U yerda bir arab qarindishimizning yordamida har ehtimolga qarshi mashinaga zapas chaqdan birini elib olib, unimag'inimizga unimay bizga tayyorlab qo'ygan bir yashik yemaklikni mashinaga besib, dengiz osti toneli orqali Daniyaga o'tib safarimizni davomlashtirdik. Erkinlik karvoni ikki davlatni besib o'tmay turibla nurg'un hikoyalarga quloq shohidi bo'ldim. Uyg'urlarning o'z beshidan kechirgan kechirmishlariga shohid bo'ldim. Dengiz ostidagi tonelda ko'zimni yumib, o'zimni taktimakkanning qirg'oqlaridagi shu yurtimga tashladim. Yozning issig'ida odamning ishtiyi tutilib qolatdi. So'g'oq narsani yegan seri odamning yegisi kelatdi. Qancha yegan seri havoni shuncha issiq his qilatdi. Oxiri odamning oshqozini so'g'oqqa bardoshlik berolmay, odam hech nima yeyolmas bo'lib qolatdi. Shuningga inson o'zi eng ehtiyojli deb tunigan narsasi amaliyotda uning uchun foydaga qaraganda ziyonli bo'lishi mumkin.
Xuddi mening sukutda tursamla oilam va qarindoshlarim ziyonkashlikka uchramaydi, uchragan taqdirdimi sukutda tursam mening ziyonliq emasligimni isbotlay olsamla ziyonkashlik to'xtaydi deb o'ylashimmi shuning o'xshaydi. Nurg'un Uyg'ur shundaq psixikada, shundaq tingirqashlarda, eng to'g'risi shundaq o'zini qiynashlarda har kunini, hatto har minutini sinishda o'tkazmoqda. Hech nimadan hech nim yo'qla opirib sulib olsanglar qandoq bo'ladi? Qonun bo'yicha idora qilamiz deb tashviq qildikansizlar. Qaysi qonun bo'yicha idora qilasizlar? deb so'radim. Idiqut shahrining yangi taraqqiyot rayonidagi soqchixonaning Uyg'ur xodimidan telefonda. Biz nima desak shu qonun. Chet ellik bo'lib oldim deb ekarab ketma. Qonunning nimaligini ko'rsatib qo'yamiz, kilamiyaga, dedi jirginishlik talaffuzda. Onun qandaq bir psixikada bo'layotganligini his qila oldim. U uzun yil kamsitilgan, o'zidan yuqorilarga xushamat qilgan, ammo Xitoyning odam bilan odam barobar bo'lmagan jamiyat qurilmasida uni doim ezilguchi bo'lgan, buningga qanoat qilmagan, tan bermagan psixikasi uning ruhiyatida burmilanishni keltirib chiqargan bo'lishi mumkin. Uning nazarida chet elga o'qishga chiqqan, Yevropadagi yerda doktorlik qiladigan mendek biri uning tasavvuridagi insonlar qimatining piramidasida uningdan yuqori o'rinda edi. Shunlashqimi shundaq bir ko'rinmas mavhum piramidaning o'zining ustidagilar ustidan shundaq huquqqa erishganda, uningdan foydalanib ochiqni chiqarib olishi uning uchun shuncha yillardan buyon yig'ilgan nohaqchiliklarga bo'lgan noroziligining yirik xaltasini bo'shatganligi edi. Odam yeydigan sistemning bir parchasi bo'lishning qanchalik azobli ekanligini uning menga qilgan zaharxanda gaplardan his qilmoqda edim. Apandim, sizning ovozingizni o'nglab oldim. Sizning ism familiyangiz va qaysi yerda ishlaydiganligingizni qayta eskartib o'tay, deb uning ism familiyasi, xizmat o'rni va telefon nomerini uningga takrorlab berib, so'zimni davom qildim. Apandim, bu uchurni men tunuydigan muxbirlarga isbot qilib, sizning bir davlat ma'muriy bo'lish sifatingiz bilan qilgan bu so'zlaringizning Xitoyning davlat sistemasining qanchalik chirik ekanligining isboti qatorida radiolarda, televizorlarda berishni o'ylashyapman. Siz Xitoyning ma'muriy sistemasining yangushligili bo'lmaydigan bir qismi emas. O'zingiz ishlayotgan sistemaga va davlatingizga qanday muomalada vakillik qilganligingizni sizningdan yuqoridagilar nihoyatda tezda xabar topadi. Apamni akirib qo'ygan yer u chaqda sizga rohat yer bo'lib qoladi. Uningdanmi battar kunga qilishingiz mumkin. Siz bilan shaxsiy adovatim yo'q, ammo siz buni shaxsiy adovatga ko'tirsangiz, kechiring. Menmi qo'limdan kelgan ko'zurlarni ishlatalayman, dedim salmoq va so'g'uq talaffuzda, xuddi fillarga o'xshash. U nima deyishni bilmadi bo'lg'ay yoki undaq bir tahdidga uchrashini tasavvurmi qilib boqmagan bo'lsa kerak, telefonni xo'sh demayli qo'yibdi. Uning o'z qarindoshlari bo'lgan Uyg'urlarga qanday zulmlarni qilishidan qat'iy nazar, o'zining bexatar emasligini har minut his qilib qo'rqinish ichida yashaydigan biri ekanligini faraz qildim. Xitoyning ma'muriy sistemasida ishlaydiganlarmi u sistemaning o'zining milliy manfaati uchun aylanmaydiganligini yaxshi biladi. O'zining yangushligili bo'lmaydigan biri emasligini texmo obdan biladi. Uyg'urlarning qanday zulmlarga uchrayotganligini o'z ko'zi bilan ko'rgan, oshkorlangan va oshkorlanmagan fojialarga shohid bo'lgan uning o'xshash Uyg'ur ma'murlar bo'lib soqchilar undaq bir ziyonkashlikka uchurg'ichi bo'lib qilishni tasavvur qilishga payton olmaydi. Shunlashqa shu sistemaga bo'lgan sadoqatini o'z qarindoshlariga qilgan zulmining kuchlikligi va paskashlikligi bilan ifodalaydi. Ularni ishlatayotgan boshliqlarimi, billa ishlayotgan Xitoy xizmatdoshlarimu ko'z kelmaydi. Ularning qalbidagi qo'rqinch amaliyotda eng vahimalik edi. Adash, chet eldagilar qanday ishlarni qilyotdi? Bizning qutulishimizda biror umid bormi? deb so'rag'aydi yerlik hukumatda azroq amal tutgan bir do'stim. U universitetda o'qiyotgan chaqlarimda o't yuraklarning biri edi. Elsoy gruppasi qurilganda eng aktiv a'zolardan biri bo'lib, gruppining aloqa ishlarini boshqargan edi.
Gruppa a'zolarining shu vaqtgacha bexatar turganligi uning sadoqatining buzilmanligining isbot edi. Shunga uning bilan Soyliqning o'tirdagi eski joyimizga berib uchrashdik. Uning mening kelganligim uchunla men bilan ko'rishish uchun qancha 100 kilometr musofani besib Turponga kelganligidan ta'sirlandim va hayajonlandim. U kuni eng hayajonlanganim Qalay Qutining eski so'xmidan 50 qadam janubga, shu yerdan 20 qadam sharqqa, andin 30 qadam shimolga mongan yerga ko'mib qo'ygan yerda saq turganligini ko'rganligim bo'lgan edi. So'xmining o'rnini faqat shu do'stimla topalaydi. Qalay Qutining ko'milgan yerini menla topalaydim. Elsoy guruhida qilgan ishlarimizning tayini yo'q, balalar o'yinidek ishlar bo'lsa-mu, Xitoy hukumatining uni siyosiy partiya yoki tashkilot deb tushunib, guruhpa a'zolarini jazolashi aniq edi. Universitet o'quvchilaridan tashkillangan bu guruhpa eng asosligi milliy ruhni yuqori ko'tarish, milliy kamsitishga qarshi internet to'plarida jamoat fikri to'plash qatorliq ishlarni qilgan edik. Eng cho'ng ish deyilsa, guruhpa a'zolarining vatanimizning har qaysi joylaridan kelganligidek afzalligidan foydalanib, taxminan Uyg'ur nupusini statistika qilganligim bo'lgan edi. Statistika natijasini guruhining havolasi bilan eng avval Ozodlik to'g'rida 2011-yili e'lon qilgan edim. Keyin bu statistika Angliya Uyg'ur ansambli to'g'rida taxminan 2 yil burun Uyg'ur akademiyasi to'g'rida e'lon qilingan edi. Shu xizmatimiz balkim yaqinqi zaman tarixida Uyg'urlarning o'z oldiga elib borgan birdan-bir mustaqil nupus statistikasi bo'lsa kerak. Bu kitobni yozish jarayonida u xizmatni oshkorlashning payti kelganligini his qilib, xotiram texi ko'nirmagan holatda yezib qoldirishni qaror qildim. 2006-yili Elsoy guruhisining a'zolari Beijingdagi Pochta universitetining yonidagi Sanjilik Tungan oshgan oshxonaning ayrim xonasida yig'ilib, o'pcha g'izolangandan keyin e'lonchilik shirkati oshgan birining ovozga ilish uyida barliq ovozga ilish uskullarini chiqarib tashlagandan keyin ovozga ilish uyining sirtiga eg'ir metal muzikasini qo'yib ovozga ilish uyida guruhining g'ol a'zolari birlikda nupus aniqlash ishini maslahatlashdik. Top tarqitish shirkati bilan transport shirkatining to'g'ridan foydalanayli. Andin guruhining a'zolari har qaysi universitetlarda vatanimizning o'xshamagan yerlaridan kelgan sabdoshlar ta'tilda yurtga qaytganda vazifasini ijro qilsin, deb maslahat ko'rsatdi tijoratchi. Qoida tartib bilan turg'izib o'tayli. Tekshirish guruhlarini aniq vazifalantirib, tuzumlarni aniqlab olishimiz lozim. Taftish bilan ijro orasidagi munosabatlar bek muhim, dedi siyosatchi. Bizning hisobimizga asoslanganda faoliyat xarajatiga taxminan 80 ming so'm atrofida pul ketadi ekan. Ya'ni tekshiruvchilarning manzillariga berib avrishga yig'ishi, taftishlarning avrishga yig'ilgan yerga berib uni qaytilishi, analizchilarning hisoblab chiqishi, yakunchilarning oxirgi hisobni analiz qilishi bilan maxfiyatlik saqlash xizmatlarining hammasi hisobning ichiga kirgizildi, dedi buxgalter. O'quvchilarning avrishga yig'ish uchun borgandagi rasxotidan sirt ularga maosh hisobladingizmi? Mencha eng oz bo'lganda bir oz narsa berish kerak, dedi savdogar. Men boylarning bir qanchasi bilan so'zlashib boqay. Balkim ular bu ishning qiymatini bilib, bizning harakatimizga i'ona qilib qilishi mumkin, dedi umid bilan o't yurak. U aramizda qo'ldan ish keladigan biri edi. Vijik jismiga baxmay bak harakatchan edi. Chochlarini chiroyli yasab yurishlarini dindor savdogar faqatla yoqtirmaydi. Maslahat tugidi, undaqda bir-biringlarga arz bormi? dedi qopig'i yog'an tartuq. Uning otasi qozoq, opasi uyg'ur bo'lib, ilgari chilishchi ekan. Shu chaqlarda qarz yig'ish mulozimati qilgan bir shirkat echib olgan bo'lib, aramizda eng xatarligi ham eng ishonchli shu bo'lishi mumkin. Uni savdogar tunishtirgan edi. U guruhining arz ishlariga mas'ul bo'lib, mundaqcha aytganda bizga hayva qiladigan, bir-birimizga bo'lgan sadoqatimizga kapolat qiladigan vazifani o'taydi. Savdogarning o'quvchilarni asos qilib qurilgan bundaq bir guruhimizni qonunsiz tashkilotlardek bir holga ilib kelib qo'yganligidan norozi bo'lgan bo'lsaqmi, hech kim qarshilik qilishga petinolmagan edik. Ko'zing qiymayotmdi,
deb so'radi yonimda turib, qalay sanduqdagi xotira kitobni yirtib o't ko'ydirgan o'tqa qarab turg'unimda, yonimda tamakisini qattiq tortib puvliga yutilib bisib bo'lib menga qarab turgan do'stim. Uning Xitoyning hukumat sistemasida buncha o'ringa erishishidan hayron edim. Uning qanchalik vijdon azoblariga bardoshlik berganligini tasavvur qila olmaydim. Mana Elsoy gruppasidagilar endi haqiqiy bexatar bo'ldi. Gruppa a'zolariga va ularning xizmatlariga oid ishlarni xotirlagan daftarni ko'ydirib etdik, dedim uningga javoban. Bu mening 2016-yili vatanga berishdan burun yuragimni izchil besib turgan tosh edi. Elsoy gruppasining qurilishi siyosiy maqsadlarni nishon qilmagan bo'lsa-mu, faoliyatlari faqatla madaniyat jihatda Uyg'urlarning kamsitilishiga qarshi turish, Xitoycha maqolalarni yozish orqali Xitoyning Uyg'urlarni alvostalashtirishiga ideya jihatdan qarshilik qilish, ichkariga ilib ketilgan bolalarni qutqizib yurtiga qaytarish, Uyg'ur tor batlarida Uyg'ur milliy g'ururini yuksaldirgan temalarni yo'llash bilan cheklanadi. Ammo savdogar uning bir siyosiy tashkilot holatiga kelishni orzu qiladi. Shunlashqimi keyincha savdogar tarafdorlari Elsoy gruppasining yangi variantini shakllantirgan bo'lib, yangi variantlar bilan faqatla shu savdogar orqali muomala qilgan edik. Chechilib ketgan Elsoy gruppasining a'zolarining bexatarligini qalay sanduqqa silingan xotirni ko'ydirish bilan kafolatlantirgan bo'ldik. Bu balkim bizning Elsoy gruppasi uchun qilgan eng oxirgi xizmatimiz bo'lsa kerak. Boshqalar tepib olgan bo'lsa qandoq bo'ladi? Deb so'radi do'stim og'zi ichilmagan suni qo'limga sung'ash. Tepib olsa balkim qadimgi yozma bo'lsa kerak deb turpan muzeyga olib beradi. Andin turpan muzeyda gruppa a'zolarining ismi yozilgan qog'ozlarni bilet ilib kirib ko'rib chiqatdik, deb kuldim. Umu menga qo'shilib kulib ketdi. Xotiriga qadimgi Uyg'ur yoziqiga o'xshashib ijod qilib olgan yoziqimizda Uyg'ur tili grammatikasini 1-qurda o'ngdin, 2-qurda so'ldin, 3-qurda o'ngdin, 4-qurda o'ngdin, 5-qurda so'ldin, 6-qurda o'ngdin, 7-qurda so'ldin, 8-qurda so'ldin qilib shu tartib bo'yicha yezib chiqqaydik. Bir kim uni tepib olsa-mu nima ekanligini farq etalishi notayin edi. Asosli xotirlangan mazmunlar ismi bilan laqimi, QQ numeri, shu vaqtdagi o'rni qatorliqlar bo'lib, gruppa a'zolari bilan aloqalashishga ishlatiladi. Uningdan boshqa har qaysi a'zoning qo'shgan to'kpilarini iqtisod bo'lsa to'gi bilan, xizmat bo'lsa bug'doy bilan hisoblab yozgan edik. Uni men bilan siyosatchidan boshqa hech kim o'qiy olmaydi. Qalay sanduqda kuyayotgan o't sustlashga boshladi. Qumluqning orqaga petishga boshlagan quyosh osmonni yerib qip-qizil shafaq orasida marab turmoqda edi. Bizni uningdan boshqalarning marimayotganligini jazmlashtirgandan keyin ikki yo'linishga qarab ketib qoldik. Bu balkim Elsoy gruppasidagilarni eng oxirgi qitim ko'rishim bo'lib qilishi mumkin. Assalomu alaykum, qanday ahvolingiz? Deb so'radim telefonda hiliqi turpanliq Uyg'ur saqchidan. U nima deb javob berishni bilolmay tingirqab o'zini darhol o'ngshib oldi. Yaxshi, o'zlarchu, qanday ahvollari? Deb javob berdi. Ilgirki ko'rang va yerginishlik talaffuzdan mustasno holda. Yaxshi deysam, yana shu opamning ahvolini bilolmay, bugun ajab o'zirlab qopsiz-ku, dedim uning talaffuzdagi o'zgarishdan ajablanib. O'zlam billah, bizmi shu haqqa yaxshi bo'lsin deymiz. Men oplari to'g'riliq hech nim deyolmayman. Xafa bo'lmaslar, dedi yana chiroyli talaffuzda. Uning oldingi qitimliq gapimdan xeyli cho'chiganligini his qildim. Tishlashni bilmaydigan qo'yning bo'g'ziga pichoq urishga hech kim hiyiqmaydi. Ammo kichik bo'lsa-mu tishlaydigan toshqonni tutganda bakrak avaylaydiganligini dadamdan anglaydim. Diqqat qil Jumo, kichik bo'lgan bilan tishlab oldi, deb askartga edi dadam rahmatlik. Qapasiga toshqonni tutib olmoqchi bo'lganimda qarshilik qilishni bilmaganni hammasi xotirjam bo'lsa qiladi. Shunga qo'shqarni emas, sog'liqni boqidi. Qo'shqarning go'shidan sog'liqning go'shi yaxshi davolimiz, sabab ko'rsatib. Sog'liqning bo'yniga pichoq solg'icha tipirlamay jim yetib berdi. Shunga uni biqishmi oson, bo'g'izlashmi oson deb bo'lib, qandaqdir bir narsalarni assigandek jimib qoladi, g'opir dadam savzi axlag'ash.
u Hamdul dadaning gapini deb berib, otasini eslab qoldi bo'g'ay bu. Shun jim bu qoldi. Ajabmi yomon yetimidi qara. Sog'liqning gushini akalsa, hey, qo'shqiring yo'qmi? Nim bu suydik deydigan go'sht deb leganni puti bilanla tepibla o'ritidigan, dedi onam rahmatlik Hamdul bovamni eslagach. Ömrümdə ko'rib baxmagan bovamga havas qilib qalatdim. Atamning chiroyini ba'zida o'xshitib qo'yatdim. Ammo atamning muloyimligidan Hamdul dadamning men hikoyalarda anglagan surini his qilolmaydim. Atam kitob o'qishga herisman kishi edi. Kichigidan Xitoycha o'qiganligi uchun atamga Xitoycha kitoblarni o'qish osonga to'xtasa kerak. Uyda bor kitoblarning ko'pi Xitoycha kitoblar edi. Suv bo'yida Qizil ravoqdagi tushdan Lushinning kitoblarigacha iloh tanlash qissasidan amaldorlar maydonda asni oshkorlash xotirlarigacha bo'lgan Xitoyning donliq kitoblarining hammasi tepilatdi. Xitoy tafakkurini shakllantirgan shu kitoblarning va Xitoylarning ruhiyatini tasvirlagan mazmunlardan Xitoylarning ish qilish, muomala va qanday ruhiyatga ega ekanligini o'rgangan edim. Şunlaşqımı təcrübə o'tirdiki Xitoy bara sinif mas'ulum olim muallimning Xitoy madaniyatini madiyalab degan so'zlari menga quliqimga yingna sanjigandekla anglatdi. Unimi amaldorlar soruniga kirish uchun tirishayotgan Yamulning cheriklaridekla his qilatdim. Va Şangay Yamulning putukchisining bir tepiki bilan Opqurda may ilib kelib hurmat bildirgili ingishib kelayotgan cherikning yerga dumlab yiqilib, kiyimlariga to'kilib ketgan haraqni zoya bo'lmasin deb yalab ketganligi tasvirlangan qurlar kallamga kelib, uni shu cherikdek o'ylab qolatdim. Dadam rahmatlik amal tutgan vaqtlarda men kichik bo'lsam-mu, kishilarning qanday yaxshichoq bo'lganligini ko'rib cho'ng bo'lgan edim. Atamning ma'muriy mahkamada ishlagan vaqtlarida kishilarning qanday hurmat ko'rsatganligini, keyin kasal sababidan ishidan ayrilgandan keyin kishilarning bizga qanday muomalada bo'lganligini o'z beshimdan kechirganligim uchun undaq amal yoki mansab xumorlarining abdi bashirsini bek yaxshi bilatdim. U yer to'qsining yeri tursa, tur mablag'i tushmayla Xitoyning shirkatiga hissa setivatdingmi? Jiq dehqon bolalar tursa qildigan ish yo'q. Shu pulni shularga bersang, pul to'qsindi qolsa bo'lmasmidi? U Xitoylar kelib ishlab, pulni yurtiga opirib xajlaydi. To'qsonliklar topsa, pul to'qsindi piqiraydi. Uning ustiga qurilish atirtida oz to'la tuzum ko'rdi, odam bo'ladi. Sitsini o'rnimga ko'rsatganim. Deb ochig'ida qo'lidagi chinini yerga etib chiqayotganligini ko'rib qo'rqib ketgan edim. Ahmadjon ismlik birini o'zining o'rniga injenerlikqa qo'ygan. Keyin u suv ishlari idorasining boshlig'i bo'lgan edi. Dadamlarning deyishayotgani balkim kanal yoki o'stang chopadigan biror suv inshootiga munosabatli qurilish turi bo'lsa kerak. Farzimcha uni Ahmadjon ismli kishi Xitoyning qurilish shirkatiga o'tkazayotganligini dadamga deb maqtanayotganda, dadam uningga ochiqlanib ketgan edi. U vaqtlarda dadam pensiyaga amdili chiqqan vaqtlar bo'lib, kona ulpatlari yoki idorasidagilar ko'p izlab kelatdi. Habibul, bu keyingilarda toza umidim yo'q. Keyingi ishlar qandoq bo'lib ketarkin? Deb andisini izhor qilgan edi, inisining ismi bilan o'xshash ismlik sabdishiga. Habibul dada deb atilgan bu kishi yosh vaqtlarda askar bo'lgan, Hindiston urushiga qatnashgan kishimish. U haqda jiq so'zlashni xolmaydi. Qizil yuz, toz kishi bo'lib, yaqinlashgan odamga doim haroq bilan samsaqlib boraydi. Shunga kichigimda u meni quchug'iga o'ltirg'izmoqchi bo'lsa, doim qechib ketatdim. Meni go'llash uchun yonchug'iga kampitlar silib kelatdi. Qo'lidan yulib ilib qechib ketaman deb qancha qitim tutilib qolgan edim. Xo'purmalka, odamlar bo'shang bo'kit bordi. Biz 90ga yangi kelgan vaqtlarda Bo'stonning bo'qaynisiga hech nima yo'q edi. G'o'ji Niyozga agashgan tungallar kep o'ltagan yalarmikin tong. Kichik mechitning tungallari bor edi qara. Sangilab turgan qora chaponni kiyib, uzun g'ang'izda mo'qurqa chekadigan biri bor edi. Shuni g'ang'izisiga havas qilatdim. Ajoyib ochiq bir tamakini chekadigan edi. Uyg'urchini yalab-yalmab so'zlaydigan. Tunganing bir yozg'uvchisi demdikin, bir narsalarni yozadigan cheg'i bor. Shuning yiniga jiq bordigan gapini anglag'ili.
kichik masjidning imomlarimi uning oldida zo'ngzuyib o'tirib anglaydigan u gap qilsa, nimalarni deydigan bo'g'iytiki, tungancha gap qiladi. Orqadan biz necha Uyg'urga Uyg'urcha so'zlab berdigan. Bir qitim mahallaga o'g'ri kirmasin desang, itning askisini boq. Yurtim omon qolsin desang, imomni yaxshi boq. Agar haqqa bo'zak bo'lmayman desang, imomga berganning 2 hassini o'qigan odamga ber degan edi. Hozir qarab boqsam, qara. Bizninkilarda o'qigan odamning qadrini xalq qilmaydi ekan. Xalqning qadrini shu o'qigan odamlar qilmaydi ekan, deb uzundan uzun so'zlab ketgan edi. Bizning mahallamizdagi shundoq uzun qora kiyim kiydigan, qo'lida uzun g'angzisi bor bir qeri Xitoy bor edi. Shunlashqimi uning tasviriga o'xshashib qolgan tungan kishi haqida gap bo'lganligi bakrak yodimda qolgan ishkan. Hozir o'ylasam, u kishining deganlari ta mushu kungacha davom qilib o'tibdi. Hozir so'plarni bir narsa deymiz, ularda bir tuzilma bor edi. Xitoy hokimiyati shundoq nomlar bilan Uyg'urlar orasidagi tarixdan buyon davomlashib kelgan tuzilmalarni yo'qotdi. Tuzilma bo'lmaganda kishilarni harakatlantirmak tas bo'ladi. Qarshilik tartibsiz bo'ladi. Tartib turg'izishga zehnimiz ko'p vaqtni elib ketadi. Qarshilikqa vaqtimiz oz bo'ladi. Shunga qarshiligimiz ojiz bo'ladi, degan edi Abdujalil Qarliq apandim tunji qitim ko'rishganimizda. U kishining takliflari o'rinliq bilinadi. Gerçi ba'zi qarashlari menga oshqulliqdek bilinsimi, qabul qilishni xohlamasammi, ammo umumiy jihatdan Uyg'urlarning milliy manfaatini tunigan kishilarning orasida eng yuqori unvondagi kishi shu kishi deb o'ylayman. Aqlni olimdan so'ra, bilimni muallimdan deydi dadam rahmatlik. Aql bilan bilim bir narsa deb yuribdi ekanman. Keyincha bilimning faqatla asbob sandig'idagi asboblar ekanligini bildim. Biz bilimlik deganlarning amaliyotda bilimlar qochlangan asbob sanduqlari ekanligini tushunishga boshladim. Aql u dal shundoq asboblarni ishlatishni biladigan usta ekan. U asbobni ishlatishda cheklamalarga emas, balki ehtiyojga asosan qaysi saymonni ishlatishni biladi ekan. Uyg'urlar orasida asbob sanduqlarini ko'p uchratdim. Ular chiroyli bezalgan qutilarga o'xshaydi. Bak avaylab yaqinlashmaganda sunib ketib, parchalari qo'lingga, hatto ko'zingga sanjilaman deb turadi. Anqaradagi safarimda aql sohibidan birini ko'rdim. U kishining so'zlari orasidagi asbob sanduqini qo'ltiqiga qisib kulimsirab turgan aql edi. U kishi cheklamalar ichida chekimlardan halqagan tafakkurda milliy manfaatining nimaligini ro'shan bilgan holda tafakkur qiladi. Ko'p kishilar ustozning milliy oshqulliqdek bilinadigan so'zlaridan o'zini ilib qetish uchun ochiq shaptul fatvosini o'ynasa, men shu tafakkurlardan shaptul murabbosiga to'qsunning ninini chilab yegandek huzurlangan edim. Shunday qilib bu qitimliq o'qishimiz mush yergacha bo'ldi. Davomini kelasi qitim o'qiymiz. Xayr xo'sh, Allohga omonat.